Qeri ko'rsam 7 yaqinlab qolibdi, 7 kishilik mashina qachon bak lozim bo'ldi mushu aytayamda. 2018 3 oydan keyin Dongfeng Hualing mashina darajalik yangi, pulisi 18 300 rubl qaydasizlar. 5 odam yojing urib qo'yay mashina pulisi map qilib. Tuni oldin kuni 2 yo'l mashina besib bitimiz, yana ertichilik bo'lsa o'g'illikka yana bir mashina bosimiz 25 soat bo'ygan bir 5 yotimiz mashinani. Mavi 18 3 oydan keyin Dongfeng Hualing 1.5 mi keldi ko'rayotgan ekasizlar. Mashina uribdi ekan, almashqa avvalo qat'ilam yo'q, to'rt parchani yangi sep qo'yapti ekan mashinaniki. Andiki mavlab qolsa 2016 10 shanba 10 gacha Zhongtai Senling motor chiqadigan, Jinko motor chiqadi, mashina qo'l quvvatlik eng oliysi ishiklari barmoq o'rindiqqa to'liq chiqadi. Mashina usqan ammo mushu yo'yaga nisbatan eng chiroyli mashina desak bo'ldi. Ma Audi Q3 o'xshash. Kusan, Q3 debdimi? Usqan bek chiroyli bolalar. To'rt parchaqim yangi bir ko'p o'sha hajmaysa, ishiklari barmoq chiqadi mashinaniki. O'rindiqqa shopir taraf o'rindiq to'liq chiqadi, elektronlik qo'ltirmiz, do'xon, to'nglik, nima deymiz? Barmoq to'taladi deganda butun ixtiyor to'shaq bor bolalar. Mashina saraval bo'lsin deyman, motor ko'ribga hamma yerlar bolan qo'yib beraman. O 2300 rubl qaylasizlar. Mashina men maqtamayman, ashak bag'da o'zingni maqtab olasizlar. Ajoyib yangi desak bo'ldi. Usqan bek chiroyli bolalar. Anandan keyin mavlab qolsa 2018 3 oydan keyin Dongfeng Hualing 7 kishiligi bormi deyotgan bo'lsa, mana chaqqan turanglar. 18 300 rubl qaylasizlar. 2018 ning yilgi 1000 qo'ydan bo'pti mashina. Ishchilarim shunday yangi mashina deyman, motor ko'ribga ajoyib yangi. Motorim shunday seliqki, pulisi 18 300 rublga 2018 3 oy, shen kelar 3 oy, bo'sha 8 oy mashina 7 kishilik qo'l quvvat chiqadi, pulisi 18 300 rubl qaydalasizlar. Undab qolsa yaxshi yurganlar bir tal besida qaytolmadi, qaytalanlar. Yangilik sar qilib mashina davom chiqarib turaman. Yaqinda qolayotgan hammani ko'pdan ko'p rahmat kelsa ko'rishamdik. Chaqqan qolsa.